Yigitov Xalil. Sadriddinov Mansur. Sa'dullayev Abjabbor. Usmonov Qurbon. Men To'raqulov Ravshan. Men Umurzoqov Chora. Men Otaboyev Murod. Men Musayev Islom. Men va'da beruvding-ku yig'lamayman deb. Yo'q, yig'lamayapman. Bir shartim bor. Biz olib ketayotganda mashina ortidan yugurmagin. Ajdodlarni xotirlash va keksalarni e'zozlash ulug' qadriyat hisoblanib, bu borada mamlakatimizda har yili qabul qilinayotgan dasturlarda yoshi ulug' nuroniylarga bo'lgan hurmat, e'tibor, diqqat markazidadir. 9 may yurtimizda keng miqyosda xotira va qadrlash kuni katta tantanalar bilan nishonlanib, 1941-1945 yillar urush va mehnat frontida tinchlik uchun kurashib halok bo'lgan jasur va matonatli o'g'lonlar xotirasi yod etiladi hamda frontida jasorat ko'rsatgan nuroniylarimiz izohlanishi xalqimizga xos qadriyatlar ko'zgusi sanaladi. Mustaqillik yillarida 9 may umumxalq bayrami sifatida 1999 yildan boshlab xotira va qadrlash kuni sifatida keng nishonlanib kelinmoqda. Hamon oramizda qanchadan qancha urush qatnashchilari, front ortda mehnat, mashaqqat chekkanlar bor. O'tganlarni xotirlash, shahrimizda yurganlarni esa qadriga yetish kerak. Fido bo'lgan vatandoshlarimiz xotirasini yod etish esa eng oliy vazifamizdir. Zero inson aziz, xotira muqaddasdir. Fashizmga qarshi urushda mardonavor jang qilgan, og'ir mashaqqat va musibatlarni boshdan kechirgan qahramonlar va xalqimiz asrlar davomida orzu qilgan erkinlik uchun o'z jonini qurbon qilganlar xotirasi hamisha yodimizdadir. Vatanni himoya qilishda jonini fido qilgan xalq, orzu qilgan erkinlik uchun kurashgan milliy qahramonlarimizni ruhi oldida yana bir bor ta'zim aylaymiz.